Shoshilinch xabar, barcha ogoh bo'lsin. Videoni tarqating. Tezkor, O'zbekistonda kuchli yog'ingarchilik va shamol bo'lishi kutilmoqda. Joriy yilning 4-7 fevral kunlari O'zbekiston hududida Turkmaniston hududidan juda iliq havo, so'ngra Volga bo'yi hududlaridan nam va salqin havo massivi kirib kelishi kutilmoqda. Bu haqda Gidrometeorologiya xizmat markazi ma'lum qildi. 4-6 fevralda respublika bo'yicha ba'zi joylarda shamol kuchayishi kutilmoqda. Ayrim joylarda chang to'zon kuzatiladi. Jumladan 4-fevralda Qoraqalpog'iston Respublikasida, Xorazm, Navoiy, Toshkent viloyatlarida 18-23 metr sekundigacha. 5-6 fevralda Qoraqalpog'iston Respublikasida, Xorazm, Buxoro, Navoiy, Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo, Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida 18-23 metr sekundigacha. Navoiy, Toshkent, Jizzax viloyatlarining ayrim joylarida 25-28 metr sekundigacha kuchayishi mumkin. 5-fevral Qoraqalpog'iston Respublikasida, Xorazm viloyatida va 6-fevral respublikaning barcha hududlarida yomg'ir yog'adi. Shimolda qorga aylanadi. 7-fevralda ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Tog'li hududlarda 6-7 fevralda yog'ingarchilik, yomg'ir, qor, ba'zi joylarda kuchli shamol bo'lishi mumkin.